Anavini qara. Otasini puliga yuribdi-da shunaqa mashinalar. Salom berishni ham bilmaydi, tarbiya yo'q. Amaki, yonyaptimi? Ha? Nima birovni orqasidan gapiryapsiz? Do'stim otasini puliga yurgan bo'lsa ham, lekin qalbi toza, siznikiga o'xshab kiramas, amaki, sovulasiz. O'rgildim qalbidan. O'rtoq, mana shu 100 dollar olib qo'y, sandaka do'stim boriga shukur. Do'stim, men pul uchun qilmadim buni. Olib qo'y, Gapini qara, noto'g'ri Olib qo'y, gapiryapti. Kam ko'stingga ishlatasan. Yur, обед ham olib beraman. Dadang yaxshimi? Dadang yaxshimi? Zo'r yuribdi. Havo ham birdan ochilib ketdimi, do'stim? Uni qara, otasini puliga karillab yuribdi. Честь i ham yo'q buni. Честь bo'ladimi, bo'ladi. O so'tak. Agar buni otasini pulini sani otangga berganda, sani otang buni otasini pulini ko'tara olmagan bo'lardi. Bor yo'qol, so'r, g'iybatchilar. Nima deyapti? Mani otam. Bor so'r. To'g'ri so'zi, kimni otasini aytyapti? Mana shu 200 dollarni ham olib qo'y. Yo Mani nimaga? tarafimni olyapsan, obro'yimni ko'taryapsan, Pul bilyapsanmi? uchun tarafingni olmayapman, jo'ra. Olib qo'y, kam mayli. ko'stingga ishlatasan, yur. Dadam ishlari, dadang ishlari yaxshimi? Zo'r, Xudoga shukur, yur. Nima edi? Bu do'stim otasini pulga yurmaydi hech qachon. Mana ishonmasang, Inbozor insofli bozorga kelib o'zi kiyim olyapti. O'zini puliga olyapti. Mana shuni 144 mingga olyapti. Qayerda bor bunaqa narxlar? Mana shuni ham 144 mingga olyapti. Bahorgi kolleksiyalar kelgan. Shartpasi isbotlama shu. Yo'q, qara, og'ziga qarab gapirsin. Inbozordan do'stim baxtini topdi. Bu yerda hamma narsani topsang bo'ladi. Narxlari ham hamyonbop. Shu uchun do'stim bu yerni tanlagan. Bo'ldi, tushundim. Ko'rdingmi, do'stim, tarafingni oldim. Ber. Jo'ra, pul bera olmayman lekin. Nimaga? Otamni kriminal ishlar uchun qamab ketishibdi. Ya palakatmi otang? Nima qamaladi? Man jentr olmoqchi edimku, jo'ra. Man 50 ming bor xolasang. Ye 50 ming qo'y, qo'y. Man nima 50 ming uchun sani yoningda yuramanmi? Man sen pulim uchun yuribsanmi hali? Ha, nima uchun yuraman? Masalan, erkak sen nima uchun yuraman? Sen o'ylamadingmi hech? Mana bu qurilishdagi santexnik. Bu тёплый пол, мёплый пол larni qiladida, soqqani soqqaga uradi. Mana bu inson esa prorab. Ustalarni ishlatib, o'zi mana shunday dollarlarni sanaydi. Mana bu esa elektrik. Bechorani tokam uradi, jonini xavf ostiga qo'yib simlar bilan ishlaydi. Lekin kamgina pul oladi. Endi aka, sizni davringiz keldi. Bu yoqqa keling. Mono elektrikdan mahsulotlarni sotib olsangiz, sizga gift karta beradi. Ana shu gift kartani o'chirasizda, promokodini Mono elektrik botiga joylaysiz. Qarabsizki, siz iPhone'dan tortib Malibugacha yutib olishingiz mumkin. Zo'r-ku! Zo'r, jim qisib turing. Oxirigacha eshiting. 22 ta Damas, 22 ta iPhone, 22 ta qimmatbaho sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Zo'r-ku! Qisib turing. Har oyda jonli efirda boyagi gift kartadagi promokodingiz random orqali o'ynaladi. Siz Damas yutib olishingiz mumkin. Zo'r-ku! Qisib turing. Nafaqat siz, balki do'konchilar ham yutib olishi mumkin. Aka, ketaveraymi, oyog'i og'rib ketdi. Bor qoling. Kimni davri keldi? Elektriklarni davri keldi. Mana shu videoni maksimal elektriklarga jo'nating. Akangni davri keldi. Akang kuchaydi. Mono Electric. Sugar and spice.